Maktablardagi sanitar holatni doimiy nazoratdan o'tkazish, oshxonalarda taqiqlangan mahsulotlarning sotilishiga yo'l qo'ymaslik bolalar orasida yuqumli kasalliklar tarqalishining oldini oladi. Ayni holatni o'z vaqtida aniqlash va kerakli choralarni qo'llash maqsadida sanitariya, epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi, Toshkent shahar boshqarmasi hamda Sergeli tuman bo'limi mas'ul xodimlari hamkorligida tumandagi maktablarda o'rganishlar olib borilmoqda. O'rganishlarimizni dastlab Sergeli tumanidagi 317-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabidan boshladik. Ma'lumki, har bir maktabda turli epidemiyalarning oldini olish maqsadida o'quvchilar hamshiralar tomonidan maxsus tekshiruvdan o'tkazilishi kerak. Ammo mazkur maktabda o'quvchilar filtrlash jarayonlaridan o'tkazilmayapti. Har kuni maktablarga kiraverishda pirometr antiseptik yordamida ertalabki saralash ishlarini nazoratga olganmiz. Bugungi holatda ertalabki saralash ishlari sifatsiz o'tkazilgan. Tasvirga olish jarayonida maktab atrofida bolalarning gazli va energetik ichimliklar hamda yarim tayyor mahsulotlarni shu holaticha iste'mol qilayotganlariga guvoh bo'ldik. Bu jarayonda kimni aybdor qilishni ham bilmaysiz. Mutaxassislar bilan birga maktab oshxonasini ko'zdan kechirdik. Xo'sh, bu yerda qanday mahsulotlar tayyorlanmoqda? Ular sanitariya gigiyena talablariga javob beradimi? To'g'ri, oshxonada yeguliklar belgilangan talablar asosida tayyorlangan, ammo gigiyena qoidalari talab darajasida emas. Taqsimlash stollardan foydalanganimizda duraluminiy stollardan foydalanishimiz kerak. Bunaqa klyonkalarni biz xlorkalar bilan zararsizlantira olmaymiz. Shuning uchun mumkin emas bu sifat talabga javob bermaydi. Lamon xamirli mahsulotni maktablarimizda xamirli chuchvara, bunaqa ovqatlardan foydalanish sampin talabimiz asosida mumkin emas. Keyingi manzil tumandagi 349-sonli umumta'lim maktabi bo'ldi. Mazkur maktabda virusli gepatit A bilan kasallanish holati qayd etilganligi sababli o'rganish ishlari olib borildi. Dastlab maktabning sport zaliga kirdik va isitish moslamasining ishlamayotganligini ko'rdik. Sanitar holati, ya'ni tozaligi qay ahvolda ekanligini esa tasvirlar orqali ko'rib turibsiz. Foydalaniladigan sport inventarlari zararsizlantirilmagan. Tozalash ishlari o'tkazilmagan bitta. Mana bu yerdan suv oqyapti bitta. Materiallarimiz ishlamaydi. Shu uchun zalimizni hozir harorati sovuq. Kirganda mana ustki kiyimda ham sovuq tuyulyapti-da. Bolalar terlaydi baribir terlagandan keyin. Yechinganda kiyim almashtirish xonalari ham sovuq. Baribir hozirgi mavsumiy kasallarimizdan grip kasalligimiz bor, turli xildagi yuqumli kasalliklar bor, shularga sabab bo'lishi mumkin. Guvohi bo'lganingizdek, bolalar jamoasida yuqumli kasalliklarning tarqalishini oldini olishga qaratilgan tadbirlar bajarilmagan. Yaroqsiz holatga kelgan, sifati buzilgan, ko'pirib ketgan, ichida turli xildagi har xil bakteriyalar bor. Hojatxonalarda o'tkazilayotgan o'rganishlarda esa zararsizlantirish ishlarini o'tkazishda qo'pol kamchiliklarga yo'l qo'yilmoqda. Ya'ni yuqumli kasalliklar qayd etilgan har bitta o'choq albatta zararsizlantirish vositalarini konsentratsiyasini yuqori holda olib borilishi lozim. Ko'rib turganingizdek, maktabning umumiy holati qoniqarsiz. Nazoratda aniqlangan kamchilik va qonun buzilish holatlari yuzasidan maktab rahbariga kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha ko'rsatma va tavsiyalar berildi. Surayyo Otayeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.